Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli vatandoshlar, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Biz hozir Buxoro viloyatining Olot tumanidan Xorazm viloyatining Shovot tumaniga yetib keldik. Muammo shundan iboratki, hozirda O'zbekistonda urfga kirib borayotgan aholining foydalanib kelayotgan xususiy mulk yoki yerlariga ayrim tashkilotlar tomonidan bo'layotgan qonuniy yoki noqonuniy tajovuzlar haqida. Biz bu yerga hozir yuristlarimiz bilan birgalikda yetib keldik va vaziyatga faqatgina xolisona yondashib, xolis yoritishga harakat qilamiz. Qolganini o'zingiz video davomida batafsil ko'rib baho berasizlar. Hozirgi paytda ushbu fuqaromiz turli davlat tashkilotlariga o'z murojaatlarini yo'llab charchagani, murojaatlari shunchaki yopib yuborish maqsadida yuzaki qaralayotganidan norozi bo'lganligi uchun Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga, yuqori turuvchi tashkilotlarga va jamoatchilikka video murojaat chiqarishga majbur bo'layotganini aytmoqda. Assalomu alaykum aka. Birinchi navbatda o'zingizni nimangizni tanishtiring, o'zingiz haqida to'liq ma'lumot bering. Men Xorazm viloyat Shovot tumani ijtimoiyat Chig'atay mahallasi O'zbekiston ko'chasi 66-uyda yashayman. Abdurahmon Ulug'bek Madavinovich. Xo'p, rahmat. Hozir siz mana shu prezidentimizga, bosh prokuraturaga deyapsiz, mana qonunbuzarliklar bo'lyapti, hujjatlarda soxtakorliklar bo'lyapti deyapsiz. Nimadan iborat? Noroziligingiz nima? E'tirozingiz nima? Murojaatingiz nimadan iborat aka? Noroziligim 91-yil 1300 kvadrat yer turajak qurishchi hokim qarori bilan menga 1300 kvadrat yer berilgan. Hujjatlaringiz bor. Bu yerda muhofaza zona mavjud. 43 ga 31 qilib berilgan menga 91-yil. Mana bu yerda gerb. Gerbda 20 metr muhofaza hudud, vodoprovoddan 10 metr nima muhofaza hudud, visokovotlina mana hamda bog'imni ichkarisida nima men territoriyamda nima bor? Poselkaga ketgan kichkina stal bor. U yerda muhofaza hudud bor. Meni muhofaza hududimni nima qilib 1300 kvadratimni bosim o'tkazib menga kadastr agentligi meni yerimni tortib olmoqchi bular. Meni 1300 kvadrat yerim 1000 kvadratmi, 1100 kvadratmi shunday bo'lib qo'yadir. Hozir siz aytayotgan zona mana shu yerdan iboratda. Mana bu yerda mana haqiqatdan ham ko'rishingiz mumkin. Yuqori kuchlanishga ega bo'lgan tok liniyalari, mana bu yerda transformator mana ko'rinib turibdi. Mana bu yoqda vodoprovod. Xullas kalom, bular himoya hududlari ham bor. O'zi mana shu himoya hududlari bo'lsa-da bu yerda qandaydir bu qurilishga, auksionga qo'yilganmi nima hozir amakidan eshitamiz batafsil. Xo'sh, hozirda siz mana shu foydalanib kelayotgan joyingiz auksionda qo'yilib sotilgan demoqchisiz, ha, shundaymi? Mana shunday hujjatlashtirilgan bu mana. Bu yerda kontron ko'rsatilmagan. Demak, chekilmagan ham. Demak, hozir bu hujjatdan ko'rishimiz mumkinki, hurmatli mutasaddilar, aniq bir kontur ko'rsatilmagan, aniq bir koordinatlar ko'rsatilmagan, aniq bir tochka ko'rsatilmagan, aniq bir mas'ul xodimlar tomonidan to'liq ism familiyasi ko'rsatib imzolanmagan mana bunday hujjatlar hozir qanchalik bu yuridik kuchga ega degan hozir haqli savol turibdi. Mana shunday kontur ko'rsatilmagan, aniq kontur, aniq tochka ko'rsatilmagan holatda ham mana shunday hujjatlar auksionga qo'yilishi mumkinmi? Bu qanchalik qonunga to'g'ri keladi degan hozir savollar ham ko'ndalang turibdi. Xo'sh, yana qanday hujjatlaringiz bor? Hozir siz mana shu masalada turli nimalarga murojaat qilib, mana shuncha hujjatlar, mana shuncha javob xatlar, mana shuncha sizning murojaatingizga faqat noxolislik bilan yondashayotganini hozir e'tiroz qilib aytyapsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'sh aka, yana qanday e'tirozlaringiz bor hozir? Qanday fikrlaringiz bor? Endi menda masalan 1300 kvadrat yerimga 200 metr kirib, kadastr agentligi bu yoqdan 600 kvadrat yerni chiqarib, kimgadir auksionga chiqdi deb nima qilib
hujjatlashtirib yuribdi. U auksionga chiqqanni kontriga ham ko'rsatilmagan, auksionga chiqqandan bilmaymiz. Chig'atoy Mixi mahallasi deb ko'rsatilgan. Faqat kontr to'liq adres yo'q. Ko'rsatilmagan bu yerda. Ha, imенно sizning hududingiz ekanligi aniq mana shu kontr, mana shu tochka ekanligi ko'rsatilmagan. Yo'q, aniq manzil ko'rsatilmagan. Faqat Chig'atoy Mixi mahallasi deb qo'yibdi. Ha, demak u mahallada necha gektarlab yer bor. Demak bu degani xohlagan joydan mana shu Shovot tumanining xohlagan joydan, xohlagan tochkasidan bu hujjat orqali u kishi borib egallashi mumkin degan ma'noni beradi, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, demak hurmatli Xorazm viloyat hokimi Jo'rabek Rahimovich, Xorazm viloyatida ega bormi yoki yo'qmi degan savollar ko'ndalang turibdi. Nima uchun xalqimiz bugungi kunda prezidentimizga murojaat qilishga majbur bo'lyapti? Siz nima bilan ishlar bilan bandsiz degan savol ham bor. Auksionda sotilgan hujjatlarida aniq bir haqqoniylik bo'lmagan joy yana auksiondan keyin ham yana boshqa bir shaxsga sotib yuborilayotganini ushbu fuqaromiz iddao qilyaptilar. Bu qanchalik qonunga to'g'ri kelyapti? Auksionda yutib olgan Allomov Akbar ismli shaxs bo'lib ko'rsatilgan bo'lsa-da, hozirda da'vogar shaxs Pirmetov Jamoliddin degan shaxs bo'lib chiqyapti. Demak, ushbu joy qo'lma-qo'l bo'lib sotib yuborilyaptimi yoki korrupsion holatlar bo'lyaptimi degan bir haqli savollar bor. Yana sizga savolim shundan iboratki, aka, siz ushbu holat yuzasidan hozirgi kunda ichki ishlar xodimlari tomonidan g'ayriqonuniy bosimlar bo'layotganidan ham noroziligingizni bildirib o'tdingiz. Ushbu holat yuzasidan ham mana shu jamoatchilikda efirda gapirib batafsil ma'lumot bering. Endi bu yerda auksionga o'ynalganda Allomov Akbar degan yigit yutib oldim degan. Keyin uni 23 sentyabr oyida bo'lgan auksion. Bu auksion o'tkazilganmi, o'tkazilmaganmi bizga noma'lum. Endi noyabr oyida kelib turibdi. Shovot tumani Chig'atoy mahallasida joylashgan Pirmetov Jamoliddin Ismoilovich nomiga hujjatlashtirilgan. Mana bunda chizilgan mana. Bu muhofaza hududni shu Jamoliddin Pirmetov degan yigitga chizib berganlar. Ko'rdik. Xo'p, ichki ishlar xodimlari qanaqa bosim qilyapti? Kecha ichki ishlar xodimlari kelib, undan oldingi nima kuni kelib qo'shnilarimga seni 15 sutga qamataman, oldiga to'sqinlik qilsang degan kecha ayolimga kelib aytgan uchastkovoy hamda mana bu Pirmetov nima kim Jamoliddin Ismoilovich bilan mahalla damqo'mi uchalasi kelib agar to'sqinlik qilsangiz 15 sutga qamataman sizlarni deb bosim o'tkazyapti. Uchastkanalni emas. Siz hech qanday huquq buzarlik sodir qilmagansiz. Men hech qanday huquq buzarlik qilmaganman. Ya birov bilan urushmaganman yoki janjal qilmaganman, ya birovning yerini tortib olmaganman. O'zimga berilgan shu 91-yil qonuniy yerim. Men shuni o'z nima talab qildim. O'z haqqingizni, hujjatingizni talab qilyapsiz, to'g'rimi? Lekin ular sizni qamatish bilan kelib bosim qilib, tinchligingizni buzib, obro'sizlantirib, mana shu holat yuzasidan ichki ishlarning mana shu g'ayriqonuniy xatti-harakati yuzasidan sizda bir isbot dalillaringiz, guvohlaringiz bormi? Yana bu tuhmat bo'lib qolmasin deyman-da, erta javobgarligi bor. Bor, zapislari bor. Zapis ham bor, guvohlaringiz ham bor. Qo'ni qo'shnilaringiz oldida hech qanday sud qarorisiz kelib sizni qo'lingga kishan uraman deb sizni qamatish bilan tahdid qilyapti, to'g'rimi? To'g'ri, qo'shnilarimga ham bosim o'tkazyapti, menga ham bosim o'tkazyapti. Kecha kelib ayolimga qo'shnilar undan oldin kelgan. Shunda bosim uchastkovoy nima qilib bosim o'tkazyapti bizga. Qarangda, bu shahar bedarvozami, bular bespridilmi, bilmadim. Buxoro viloyatidami desam, demak bu Xorazm viloyatida ham mana ichki ishlar xodimlarining ahvoli, mana bugungi kundagi ahvoli bu ekan. Bu Xorazm viloyatida bir ichki ishlar inspeksiyasi degan nima bormi o'zi? Bularni so'raydigan odam bormi, yo'qmi degan savollar bor hozir. Mana bu yerda hujjatda mazkur bo'sh yer uchastkasi amalda sug'orilmaydigan, qishloq xo'jaligida foydalanmaydigan yer toifasida ekanligi va tuman
zaxirasi yerlar tarkibida bo'lib deb va hokazo deyilgan. Lekin ko'rib turganingizdek bu mana sug'oriladigan ekishkor yerlar, hosildor yerlar bo'lib hisoblanadi. Bu yerda auksionga qo'yib sotib qurilish mumkinmi, mumkin emasmi? Endi o'zlaringiz baho berasizlar, hurmatli. Bu yerda bizni kuzatib turgan mutasaddi tashkilotlar yoki huquqshunoslar bo'lishi mumkin. Mana shunday amaki, yana qanday e'tirozlaringiz bor? Hozir siz nimani so'raysiz yuqori tashkilotlardan? Yuqori tashkilotlardan shuni iltimos qilib so'radimki, prezidentimizdan, yuqori tashkilotlardan bu masalani bir oydinlik kiritib bersangizlar. Shuni iltimos qilar edim. Bu bir gün uchastkavoy keladi, bosib o'tkazib, bir gün damxum keladi, yana bitta kadastr agentlik keladi, ham bizga bosib o'tkazib, mana 1300 yerimni qirqib olib, bu yoqdan 1000 kvadrat qoldiribmi, 1011 sotik qoldiribmi, hamda muhofaza zonaga nima qilib turibdi bular, sotib turibdi. Auksionga qo'ydi. Bu muhofaza hududidan mavjud bir yer. Ha, o'zi tomonlama muhofaza hudud bir yer. Ha, himoya hududi bo'lib hisoblangan joyi bular auksionga qo'yib sotyapti demoqchisiz, to'g'rimi? To'g'ri. Aha. Mana bu yerda akaxonimiz aytayotgan, mana bu hududda mana ko'rib turganingizdek mana bu yerda GRP o'rnatilgan. Ana u yerda ana transformator bor. Hozir ko'rsatdik, mana nimani daraxtning orqasida turibdi. Bu yerda yuqori kuchlanishli tok liniyalar o'tgan. Mana bu yerda stalbalar bor. Bular har qaysini o'zining ma'lum miqdordagi belgilangan himoya hududlari bor. Bu yerda faqat ekin ekib, sug'orilgan yer bo'lgani uchun ekin ekib foydalanish mumkin, lekin qurish mumkin emas degan nima bor, haqli e'tirozlar bor. Xo'sh, ha, aka gapiring qani? Mana shu 1300 kvadrat yerimda masalan mana bunda qaziq 1,5 metr yer tashlab qo'yibdi mana yerda muhofaza. Qo'lingizdagi hujjat bo'yicha. Qo'limda hujjat bo'yicha. Meni qaziqim bu yerda mana 1300. Aha. Mana bu qaziq 1300 mana qonuniy yerim bu. 91-yilda berilgan. Bular buni qo'parib olib turib mana bu yerdan qaziq qo'yib qo'yibdi mana. Pashti benda shu 2 sotik, 3 sotik bir yer kamayib turibdi. 1000 metrmi? Ha, demak bular kelib reyderlik bilan bosqinlik qilib, yerga buni asoslab yo bir nima hujjat so'rasam, uchastkavoy kelib menga reyderlik qilib nima qilyapti? Bosim o'tkazyapti. bosim o'tkazib, Agar qonuniy hujjat so'rasam, sana 15 sutka qamayman, qo'lingga kishan olib ketaman degan bosqinlik qilyapti mana. Bu shahar bedarvoza ekanmi bu? Kecha kelib ayolimga shunday deb ketgan, men o'zim yo'qadim. Ha, tinchligingizni buzib, qo'ni-qo'shnilaringiz oldida sizni obro'sizlantirib, mana shunday qilishiga bu unda kim vakolat beribdi? Huquqi bor ekanmi shu narsaga? Endi kim aytadi? Siz hozirgi paytda sizga mana shu holat yuzasidan mana noqonuniy, g'ayriqonuniy bosim o'tkazayotgan o'sha ichki ishlar xodimini ham ism familiyasini ayting hozir siz efirda. Ism familiyasini kim edi-ku? Uchastkavoyning familiyasi? Mana shu mahallangizning uchastka nozirimi shu? Men mahallasining uchastka Ramziddin familiyasi ismida yo'q. Ramziddinmi? Bo'ldi, shu ismini aytsangiz ham bo'ladi. Qani bu Xorazm viloyatida? Ertaga xonab kelaman. Texnika keladi, texnikaning oldiga chiqsangizlar yo to'sqinlik qilsangizlar, biz hujjat so'ratdik. Ya janjal qilib turganimiz yo'q. Ha. Qonuniy hujjat so'ratdik. Fakt so'rayapsiz. Fakt, asos. Kerak. Nima uchun mening yerim bunday qisqartirildi? Nima uchun bu yerda qurilishga kim ruxsat berdi? Shularni hujjatni so'rasa, biza dedi, seni dedi, agar shunday qilsang dedi, oldimizda to'sqinlik qilsang dedi, kishan solib dedi, 15 sutka olib ketamiz dedi. Nari u hamsoyamning kim qo'shnim ham shunday aytdi. Onasi bilan nima? Bu Pirmetov Jamoliddin Ismoilovich degan yigit haqoratlagan u qizni. Haqoratlagan. Menda uni zapisam bor. Hozir bu yerga qurish maqsadida auksionga sotilganmi hozir? Auksionga qurishga. Buni turar joy aytib bergan bu yerga. Yana bu endi nechanchi odam bu bilmayman. Hali qurilmasdan burun oldi sotdi bo'lib yotibdi bu yer. Qo'ldan qo'l bo'lib sotib. Qo'ldan qo'lga. Endi bu 3-odammi, bu 4-odammi bilmayman. Buni qo'lindagi hujjatlar bilan tanishmadik hali. Demak, bu hujjatlar hozir bu qanchalik haqqoniy yoki farshivkaligini ham bilish juda qiyin bo'lyapti hozir. Shu holatdan hozir
bir aniq asoslantirilgan faktlar, haqiqatni yuzaga chiqarishda, adolatni ta'minlashda yuqori turuvchi tashkilotlar, ayniqsa Bosh prokurorimiz Nig'matilla Yo'ldoshevni holatini nazoratga olib, mana shu kishiga yordam berishlarini iltimos qilib so'rayaptilar, mana shu akamiz. Ha, shunday. Amaliy yordam berishlaringizni iltimos qilaman. O tinchimni buzib, mana bir ishga ketsam, yo uyimga keladi, oilamga nima bosim o'tkazadi, ayollarimga, kelinlarimga. Hammasi o'zimga telefon qilib meni bezovta qiladi. Buni shu sababli menga bir amaliy yordam, qonuniy bir chora ko'rib berishlaringizni iltimos qilaman. Menga bir bu yerni turish sababi ya men qulbim yetmaganda ya boshqa yetmasdan turgani yo'q bu. Bu yerda faqat dehqonchilik qilasan, solig'ini to'laysan, bo'ldi, boshqa hech narsa qilmaysan. Qurilish mumkin emas deb topshirilgan yer bu. Ha. Shuning uchun Hujjatingiz bor. hujjatim bor. Nalogini ham to'lab o'tibman. Masalan, bu yilgi nalogini ham to'ladim. Nima keldi? Xabarnoma keldi, bu yilgi ham men to'ladim. Yer 2000 kvadrat yer bu shunda. 2000 kvadrat, 1300 qonuniy, 700 kvadrat bu shu muhofaza hududidan iborat. 700 kvadrat. Ekib foydalanyapsiz, soliq to'layapsiz. Soliq to'lab o'tibman. Dehqonchilik qilib turibdi. Bu yerni hujjatlashtiradilar, qarovsiz sug'orilma degan tashlandiq yerda hujjatlashtirilgan. Ha, mana ko'rib turibsizlar. Besh mahalla biladi shu yerdan. Masalan 91-yildan beri men shu yerda dehqonchilik qilib olaman shu yerda. Masalan, oilama kartoshka ekaman, malot ekaman. Aldım paxta tizadi bu yer. 91-yil, 90-yillar. Shunday. Demak, shu asli azaldan beri ekishkor yer bo'lib kelganda, sug'oriladigan ekishkor, hosildor yer, to'g'rimi? Demak, qurilish bu yerga qurish prezidentimizdan, bosh prokuraturamizdan hamda yuqori tashkilotlardan iltimos qilaman, shu menga shu qonuniy chora ko'rib berishlaringizni iltimos qilaman. 23-yildan beri, 22-yildan beri men sarsanman shu yerda. Bormagan joyim, bormagan yozmagan arizam yozib bormagan, idoram qilmadi. Mana ol dedi. Bir gap shu aksiyonga qo'yilgan. Buni nima uchun aksiyonga qo'yilgan? Nima asos? Qurilish bo'lishi mumkinmi bu yerda? Mumkin emasmi? Yana qaysi muhofaza hududlar bor? Uni tekshiradigan, kelib ko'radigan insonning o'zi yo'q. Aksiyon o'tkazilganmi, haqqoniy o'tkazilmaganmi? U haqda ham sizga aniq fakt bermaydilar. Ularni so'rasam ham, men nima dedi? Tijorat ishi sizga berilmaydimi, nima deb yozilgan? Tijorat siri, ha. Tijorat siri bu dedi. U bank bo'lsa ekan, u tijorat siri bo'lsa u. Bank sirimi bu, davlat sirimi bu? Lekin bu so'rovnomangizlarga shunday javob berilgan. Uchastkovoy, masalan, Ramziddin degan uchastkovoyimiz bu. Yer masalasiga nima aloqasi bu uni? Aralashib. Ya zemlemer bo'lib ishlasa ekan, unda zarar yo'q. U qachonki sud qarori chiqqandan keyin u majburiy ijro bilan kelib, agar to'sqinliklar bo'ladigan bo'lsa, bu yerda ziddiyatlar paydo bo'ladigan bo'lsa, u kelib aralashishga va bunga qonuniy yechim topishga, bartaraf qilish uchun jalb qilinadi, masalan, ichki ishlar xodimlari. Lekin bu yerda sud qarori yo'q menimcha. Endi meni 1300 kvadratimni bu qaziqni nariyoqqa ko'chirish uchun hokim qarorini, sud qarori menga 91-yil berilgan qarorni 91-yil bergan qarorni sud bekor qilishi kerak. Keyin ko'chirib bilish kerak bu yerga. Bularning qo'lida hech qanday sud yo'q. O'zidan o'zi kadastr agentligi kelib, bu yerga qaziq urdi. Kadastr agentligi, kadastr organi birovga yer berish, yer olish vakolatiga emas. Qonunni o'qisa. Siz 2 metr joyizni shunda 2 metr kelib o'z boshimchalik bilan 5 metr. 5 metr joyizni o'z boshimchalik bilan kelib egallayaptilar. Egallayapti. Hech qanday asoslantiruvchi dalil hujjatlarsiz. Yo'q, isbot dalil yo'q. Ha, shundan norozi. Qonuniy hujjatimizni so'rasam, uchastkovoyni olib keladi, uchastkovoy bosim o'tkazadi. Nima dedik? Olib ketaman dedi 15 sutka dedi. Men jinoyatchi bo'lmasam, ya bir o'g'illik qilmasam, ya birovning yerini tortib olmasam, ya birovga haqoratlamasam, demak bosim o'tkazyapti. Demak, e'tirozlaringiz shundan iborat amaki. Endi oxirgi xulosa gapingizni mana shu prezidentimizga, bosh prokuraturamizga ayting, talablaringizni, iltimoslaringizni. Talabim shu, masalan, shu qonuniy chora ko'rib berishni iltimos qilaman prezidentimiz, bosh prokuraturamiz Nig'matilla Yo'ldoshev, yana qolgan bir yuqori tashkilotlar,
viloyat hokimi, tuman hokimi shularni bir qonuniy chora ko'rib berishlaringizni iltimos qilaman. Men 91-yildan beri shu yerga 2000 kvadrat yer bo'lsa, 2000 kvadrat yerga men soliq to'lab o'tiribman. Ya bu nima endi yo bir birovga sotib bilmayman bu yerni, o'zim qurilish ham qilib bilmayman. Shuning uchun dehqonchilik qilasan, faqat soliqni to'lab dehqonchilik qilasan degan topshirilgan yer. Qonuniy tashlab ketilgan muhofaza hudud bu. Ben o'zim egallab to'ppimizni olgan yer emas. Men hujjatni ko'rsatilgan emas. Hujjatni ko'rsatsam, mana bu chizmani ko'rsatsam. Bu kadastr yashirinishini ko'rsatdim buni viloyat hokimi qabuluna borganda. Buni o'zing chizdirib kelsan dedi. Mana. Men bunu qalay chizdiraman buni? Bu nergide ikinci uchastkamiz, ikinci joyimiz çizmasam shunday chizilgan. 43 ga 31 berilgan. Shunday. Hammasi muhofaza hududi. Men o'zim chizdirib kelgan bo'lsam, ber buni ekspertizaga, haqqoniyni farshifkami aniqlab bersin demadingizmi siz? Aytmadim undayda. Demak, hammasi shu ishingizni sizni Saxta hujjat. hammasini murojaatlaringizni yopib yuborish maqsadida mana shuni sarson qilib sizni yuribdilar, to'g'rimi? Bu yerga borsang, bu yer aldab beradi, bu yerga borsang, bu yer aldab beradi. Rahmat amaki. Mana shu holatlar iltimos qilaman. Shu amaliy yordam berishlarini iltimos qilaman. Qonuniy chora ko'rib berishlarni. Bu muhofaza hududi uchun qoldirilgan yer. Bu yoqdan 260 transformatorni tena qazib qoqib ketdi. Bu yandan shunday qoqib ketdi. Buni molxonamni buzdirib, zavorimni buzdirib, yaxshi nima dedi? Shtraf solaman dedim. Men 45 ming shtraf solaman buzmasang dedi. Men de buni nimasi suratlar ham bor qazib qoqib turgan. Çünkü amaliy yordam berishlaringizni iltimos qilaman. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, Bosh prokuror Nigmatilla Yo'ldoshev iltimos sizlardan shu yordam berishingizni hamda shu bosim ostida qoldik biz. Shahar nima dedi? Bedarvoza emas, nima dedi? Shunday nima bor-ku. Bo'ldi aka, rahmat. Sizni bu murojaatlaringizni yuqori turuvchi tashkilotlarimiz o'z nazoratiga oladilar. Hujjatlaringizni ko'rib, sizni tekshirib, xolis baho berib, xolisona yondashib, haqiqatni yuzaga chiqarib, sizga amaliy yordam beradilar degan umiddamiz. Hamma salomat bo'lsin, sog' bo'linglar.